يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، مختصر من هذا القاصدين كتابنا درس مزدوم الترامس. الله نزم لنا بقول ترتنش شارك يكر شارك أمس الربع الرابع ربع المنجيات إنسان نجا طبش كسبب بلوش عمل لارحق دقي شارك بو شارك أستهم هذا تقدر أنت كتاب أنت موضوع ذكر قلنجا برينش موضوع كتاب التوبة وذكر شروطها وأركانها وما يتعلق بذلك. توبة كتابة توبة نين شرط لارا ركن لارا و شنجة تعلق لي مسألة لارا وعلى فايتة لارك اعلم أن الذنوب حجاب عند المحبوب بلينكي قناه معسية لار محبوبك يتشتان خجاب تصختر والانصراف عما يبعد عند المحبوب واجب إن محبوبك يتشتان أزاق أشترى ديگان نرسدان يوزو قرش واجب بولاد demek günahını zararı mahbub bugan yani Allah Teala'ya yetişişten tosadigan tosq günah narsadan tosadı. Çünkü mahbub bugan zotga yetişişten tosadigan undan uzaklaştıradigan narsadan yüz ögürüş hammaga vacib bo'ladi. Ve innema yetimmu zalika bil ilmi ve nadami ve azmi. Bu qachon tamamiga yetadi? İlim bilan, nadomat bilan va azmi qaror bilan. Fa innahu mata lam ya'lam anna zunuba asbab al-bu'd 'ani al-mahbub lam yandam 'ala zunub. Ilmdan maqsad nima? Gunohni zarari. Ilmdan maqsad gunohni zararini bilish. Chunki inson qachon gunohlarni mahbub bo'lgan zotdan uzoqlashishga sabab ekanligini bilmasa, lam yandam 'ala zunub, gunohlarga hech ham nadomat chekmaydi. ولم يتوجع بسبب سلوكه طريق البعد الله تعالى uzaklaştıradigan yol yolda yurganligi uchun qalbi og'rimaydi va idza lam yatawajja lam yarji qalbida og'riq sezmasa u qaytmaydi qaytmaydi degani o'sha tavba qilmaydi chunki tavba qaytishku demak Alloh taolo mahbub bo'lsa Allohning roziligi hammamizning maqsadimiz o'shanga Allohga yo'liqish uchun masalan yo'lga tushilganda gunohlar esa o'sha mahbubga olib boruvchi yo'lda to'siq, gunohlar to'siq. O'sha gunohlar sababli inson o'zini maqsad qilgan zotga, mahbubiga yetisha olmay qoladi. Allohning roziligiga yetisha olmay qoladi, gunohlar to'siq bo'ladi. O'sha gunohni qanchalik eng birinchi bo'lib zararini bilish kerak inson. U o'zi bilan Allohning orasiga, Allohga roziligiga yetishlikdan to'siq ekanligini bilish kerak. Bilgandan keyin bir nadomat hosil bo'ladi. Nadomat bo'lgandan keyin qaytish bo'ladi. Ya'ni inson tavba qiladi shunda. الله تعالى توبة كبيرة بأيتها وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون برشنجس الله كا توبة قليلة أي مؤمن لر صايت نجا التفصيل وقال سبحانه يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحة أشكبر آية الله تعالى أي إيمان كالترين لر الله تعالى خالص توبة قليلة ديان وينا آية الله تعالى توبة قلوشلان يحشكر شن خبر بيرب إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين الله تعالى توبة قلوشلان يحشكر هذا حمد باكيزة كشلان يحشكر هذا ديلد وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس توبوا إلى ربكم نبي صلى الله عليه وسلم يتدلر كي إي إنسان لر رب إنجزك توبة قليلار فإني أتوب إلى الله في اليوم 100 مرة زيرا من بركند 100 مرة الله كتوبة قلمان ددلر إمام مسلم رواتك عن حديث وفي الصحيحين من حديث ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إمام بخاري ومسلم رواه عن حديث ابن مسعود رضي الله عنه أتدلر رسول الله صلى الله عليه وسلم أتدلر لله أشد فرحا بتوبة عبده المؤمن من رجل في أرض دوية مهلكة معه راحلته عليها طعامه وشرابه فنام فاستيقظ وقد ذهبت فطلبها حتى أدركه العطش ثم قال أرجع إلى مكاني الذي كنت فيه فأنام حتى أموت فوضع رأسه على ساعده ليموت فاستيقظ وعنده راحلته عليها زاده وطعامه وشرابه
فَاللّٰهُ اَشَدُّ فَرَحًا بِتَوْبَةِ الْعَبْدِ الْمُؤْمِنِ مِنْ هَذَا بِرَاحِلَتِهِ وَزَادِهِ. Yani hadiste ayetliyordu ki Allah Teala mumin bendesinin tevbesinden kimsesiz, hatarlı çölde yegulik ve su artılgen tüyesi de bara yatıp yolda tuhtap, uklap kalgeç, yuğan gene de tüyesi getip kalıp artıdan iznep, taşınakçılık yetkeç, yani özümünü bayağı cayım yakayt hemen, uklayman da şu halette ölemeyen deyip, ölüşke tayarlanıp başını bileğe koyup uklap kalgen, yuğan gene de ise yükleri, yegulik ve su artılgen tüyesinin yanında görgen kişiden hem köre köprak hırsan buladı. Yani mana şu kişi qanday xursand bo'ladi? Alloh taolo bandasini tavba qilganiga shunchalik xursand bo'ladi deyapti. Alloh taolo mu'min bandasining tavbasidan o'sha kishining tuyasi va yuklari topilganidan ham ko'proq xursand bo'ladi deyildi. Demak, hozir e'tibor berilsa, muallif rahimahulloh tavba haqida 3 oyat, 2 hadis keltirdi. 3 oyatning ikkitasida Alloh taolo tavbaga buyurdi. Tubu ilallohi jami'an deb hammalar Alloh taologa tavba qilinglar. Bu yerda tavba hammaga vojib ekanligi, jami'an hammaga tavba vojib ekanligi aytilyapti. Keyingi oyatda esa Alloh taologa xolis tavba qilinglar dedi. Tavbatun nasuh. Qachon tavba tavbai nasuh deyiladi? Ulamolar har xil tafsirlashgan. Umar, Ubay, Muaz radhiyallohu anhum aytgan ekanlarki, an yatuba thumma la ya'uda ila zamb. Inson tavba qilib qaytib o'sha gunohni qilmasligi. Kama la ya'udu al-labanu ila ad-da'i, xuddi sut sog'ilgandan keyin qaytib yeringa qaytarishni imkoni bo'lmagandek shunday xolis tavba qilsinki qaytib o'sha gunohga qaytmasin, shunda xolis tavba bo'ladi degan ekan. Hasan Basriy aytgan ekanlarki, hiya an yakuna al-abdu nadiman ala ma mada mujmi'an ala la ya'uda fi. O'tgan ishga nadomat chekib, endi kelajakda qaytib shu gunohni qilmayman deb qasd qilishi. Hasan al-Basriyga e'tibor bersanglar, bu taq qaytib qilmayman shu ishda deb qasd qilishi deyapti. Yuqoridagi tafsirda esa yo'q, qaytmasligi deyapti. Kalbi aytgan ekanlarki, an yastaghfira bil lisan va yandama bil qalbi va yumsika bil badani. Ya'ni xolis tavba deb 3 narsa jamlansa xolis tavba bo'ladi. Birinchisi til bilan istighfor aytishi, ikkinchisi ichidan qalbi bilan nadomat chekishi qilgan gunohlariga va yumsika bil badani va tanasi bilan oldu o'sha gunohdan tiyilishi. Demak, ham qalb, ham a'zolar, ham til ishtirok etyapti. Tilda istighfor aytadi, qalb bilan nadomat chekadi, tanasi bilan o'sha qilib turgan ishidan tiyiladi. Qurtubiy 4 ta narsa degan ekan. Yajma'uha arba'atu ashiya. 4 ta narsa jamlansa tavba nasuh bo'ladi. Xolis tavba bo'ladi. Birinchisi istighfar bil lisan, til bilan istighfor aytish. والإقلاع بالأبدان كنسة تناسب لان وشو قناختان تيلش وإدمار وترك العود بالجنان وشنسة قلب دا قيتب شو قناختان قيت ميما دب أزم قرار كلش ومهاجرة سيء الإخوان تردنسة يمان برادر لان تركتش چونكي وشتا نرسة طابل سيو قيتب قميما دا سيو لكن يمان برادر لار بلان يمان دوستلار دان علاقان أزم سباب وشو ناسيگا كربكتش نرسة ماس. Demak, shu 4-chi narsani qo'shgan ekan. Bu naqllarning hammasi Bag'aviy rahmatullohning tafsirida keltirilgan. 3-chi oyatda esa Alloh taolo tavba qiluvchilarni yaxshi ko'rishini aytdi. Hadisda esa Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, Robbingizga tavba qilingiz, chunki men bir kunda 100 marta Allohga tavba qilaman. Aholanki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam gunohlari kechirilgan zot bo'lishiga qaramasdan bir kunda 100 martalab tavba qilaman. Ba'zilar gunoh qilmayapman ku, namozga tavba qilaman degan gumonga borishi mumkin. Yo'q. Har bir inson gunohkor. Kullu ibn Adama xato. Ali keladi muallif rahimahulloh buni bayon qiladi. Ya'ni tavba qilish farzligi bu hammaga taalluqli, hammaga tegishli. Keyingi hadisda esa ya'ni Alloh taolo bandasini tavbasidan shu darajada xursand bo'ladiki, bir sahroda yeguligi, suvi ortilgan tuyasi yo'qotib qo'yib endi o'laman bo'ldi deb o'limiga ishonib turgan kishi bir uxlab tursa, tuyasi yana qaytadan topib oldida turgan odam qanday xursand bo'lib ketadi? Alloh taolo bandasini tavba qilishidan undan ham ko'ra ko'proq xursand bo'ladi deyilyapti. Wala hadis fi hada kathiran, ya'ni tavba haqidagi hadislar juda ko'p. Wal ijma'u mu'aqidun ala wujubi at-tawbati, tavbani vojibligiga ulamolar ijmo qilishgan, ya'ni tavba vojib deyishgan. Li anna zunuba muhlikat ubidat anillahi ta'ala, chunki gunoh
Allohdan uzoqlashtiradi, insonni halok qiluvchi amal. Fayajibul harabu minha alal fawri. Demak, fawran, ya'ni zudlik bilan gunohlardan qochish kerak. Ya'ni qochish nima bilan bo'ladi? Tavba qilish bilan bo'ladi. Gunohlarni tark qilish kerak, Allohga qaytish kerak bo'ladi. Mana shu yerda ulamolar fayajibul harabu minha alal fawr deyapti-ku. Ya'ni tavbani kechiktirishni o'zi alohida tavbaga muhtoj bo'lgan gunoh deydi. Inson gunoh qildimi, tavba qilishi zudlik bilan tavba qilinish kerak. Tavba kechiktirilmaslik kerak. Chunki tavba qilib olamanda deb masalan kechiktirib yurishligini o'zi, tavbani kechiktirishni o'zi tavbaga muhtoj bo'lgan alohida bir ma'siyat, alohida bir gunoh deyishadi. Keyin muallif aytadilarki, "At-taubatu wajibatun 'alad-dawam." Tavba doimiy tarzda vojib. Ya'ni qachon tavba vojib bo'ladi? Tavba qilish qachon vojib bo'ladi? O'z-o'zidan ma'siyat qilsa. Ma'siyat qilsa. Endi kimdir masalan, men ma'siyat qilmayman-ku, qachon ma'siyat qilsam keyin tavba qilaman deb o'ylash mumkin, lekin muallif aytadiki, yo doimiy tarzda inson tavba qilib turish kerak. Vojib deyapti. Nimaga desa, fa innal insan la yakhlu an ma'siyatihi bil jawarih. Chunki inson a'zolari bilan ma'siyat qilib qo'yishlikdan xoli emas. Hadisda aytganimizdek, kullu ibni adama xato. Har bir odam farzandi borki, xato qiladi, xato qilmay iloji yo'q. Ya'ni mutlaqo xato qilmaydiganlar kimlar? Farishtalar. Qilgan ishi hammasi xatodan iborat bo'lganlar kimlar? Iblis, shayton. Inson esa unisi bunisi jamlangan, ya'ni mutlaqo xato qilmaydi emas. Qilgan ishini hammasi xatodan ham iborat emas, balki unda yaxshilik kamollik jamlangan, ya'ni u nima qilmay iloji yo'q. Shuncha inson, ya'ni inson deyildi, u farishta emas. Hamma ishi xatodan xoli bo'ladigan shayton emas, butun ishi xato bo'ladigan, balki baribir yaxshi ishi ham bo'ladi, yomonligi ham bo'ladi, shuning uchun ma'siyatdan xoli bo'lmaydi inson deyapti. Fa in khala fi ba'd al-ahwal an ma'siyatin bil jawarih. Qarang, ba'zi holatlarda a'zosi bilan gunoh qilmasa ham lam yakhlu anil hammi biz-zambi bi qalbihi. Qalbi bilan bir gunoh qilishni qasd qilib qo'yishi ham ehtimoldan xoli emas. Ba'zida gohida inson xayoli bilan ba'zi gunohlarni qilishga ketib qolishi mumkin, qasd qilishi mumkin. Va in khala an zalik, mayli buni ham, bundan ham xoli deylik. Kimdir qalbi bilan ham gunoh qasd qilmaydi deylik. لم يخلو عن وسواس الشيطان بإيراد الخواطر المتفرقة المذهلة عن ذكر الله تعالى. يعني الشيطان وسوسهستان خالي بوميدي. إن الله تعالى ذكردان چالغتادگان هر خل وسوسهلارنی خیالگه کلیشیدن خالی بوميدی. وإن خلا عنه لم يخلو عن غفلة وقصور في العلم بالله تعالى وصفاته وأفعاله. إن اوندن هم کمدر خالی بوسا یوق من شونیم قمیمان و کمچلیگان من دیو دیسا Alloh taoloni tanish, sifatlarini, fe'llarini tanish borasida g'ofil bo'lishdan, kamchilikka yo'l qo'yishdan xoli bo'lmaydi inson. Allohni men Alloh o'zi buyurgandek taniy bildim, sifatlarini loyiq ravishda Allohning sifatlari bilan taniy bildim deb hech kim aytolmaydi. Mana shu narsadagi kamchiligidan xoli bo'lmaydi va kullu zalika naqs. Shularni hammasi kamchilik. La yaslamu ahadu minan naqsi. Hech qaysi bir inson nuqsondan salomat bo'lmaydi. Innamal xalqu yatafawatuna fil maqadir. Balki odamlar faqatgina miqdorda har xil bo'ladi. Ya'ni nuqson miqdorida har xil bo'ladi. Nuqsonlikdan xoli emas. Endi kimdadir nuqsonlik ko'p, kimdadir oz, lekin nuqsondan hech kim xoli bo'lmaydi. Va amma aslu zalika fala budda minhu degan nuqsonni asli bo'lmay iloji yo'q. Nuqson bo'lmay iloji yo'q. Inson borki, albatta nuqsonda xatosi bo'ladi. Demak, bundan kelib chiqdi. Tavba doimiy ravishda vojib. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم إنه لا يهان على قلبي فأستغفر الله في اليوم والليلة 70 مرة يعني إمام مسلم رواية قلقة حديثة رسول الله صلى الله عليه وسلم اتبتلر إنه لا يهان على قلبي يعني من قلب من هم بلوت وسادة من قلب من هم بلوت وسادة بركي تكندز ده 70 مرتبة استغفار ايتمان دقنلر شو يرده علمولار meni qalbimni ham bulut bosadi degani nima degani? Juda ham ko'p ehtimollarni, tafsirlarni aytishgan Imom Navoiy rahimahulloh o'sha tafsirlardan birozini keltirib, Qozi Iyoddan naql qilib aytilganki, murod qila al-murod shu aytilgan gaplardan bittasi al-fatarat wal ghafalat ani zikri alladhi kana sha'nuhu dawam alayh. Fa idha fatara anhu aw ghafala 'inda zalika dhanban wastaghfara minhu. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning odatlari doim zikrda bo'lganlar. Doim Allohning zikrida bo'lganlar. Lekin baribir Allohning zikridan g'ofil bo'lib qoladigan, Allohni zikr qila olmay qoladigan paytlar bo'lgan.
o'sha qalbimni bulut bosadi deganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha holatni nazarda tutganlar. Ya'ni ba'zi holatlarda Allohni zikr, doimiy zikr qilib yurgan o'sha odati qilishda imkoni bo'lmay holatda inson ba'bir g'aflat holati bo'lib qoladi. O'sha holat uchun bu yerda gunoh qilingan yo'q, boshqa yo'q, lekin payg'ambarlar o'sha holatni ham bir gunoh deb bilib, bir kecha kunduzda 70 marotaba nima qilaman deyapti, istig'for aytaman deyilyapti. Va lizalika akramahullohu ta'ala bi qawlihi. Shuning uchun Alloh subhanahu taolo o'z zotini izzat ikrom qilib, liyaghfira laka Allohu ma taqaddama min zambika va ma ta'akhkhar. Alloh taolo sizni o'tgan gunohingizni hamda keyingi gunohingizni mag'firat qilishi uchun deb turib, o'tgan gunohlaringiz keyingi gunohlarini kechdi. Fa amma ghayruhu fa kayfa yakunu haluhu in rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan boshqa kishilarning holati qanday bo'ladi? Endi rasulullohdek zot, o'tgan keyingi gunohlari kechirilgan zot, bir kecha kunduzda 70 martalab tavba qilsa, istighfor aitsa, undan keyingilar holi qanday bo'ladi? Amma tajtama'a shurutu tawbati kanat sahihatan maqbula. Endi qachon tavbani Alloh taolo tavbaga buyurdi? Endi qachon shartlari topilsa, tavba sahih bo'lib Alloh qabul qiladi, deyapti. Lekin shartlari topilishi kerak. Muallif rahimahulloh hali shartlarini bayon qiladi. Shartlari topilsa qabul qiladi Alloh taolo tavbani. Qala Allohu ta'ala va huval ladzi yaqbalu at-tawbata an ibadihi. Alloh taolo aytadiki, u zot bandalardan tavbani qabul qiluvchi zotdir. Hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar, innalloha yaqbalu tawbata al-amdi ma lam yughargir. Alloh taolo bandaning tavbasini qabul qiladi, modomiki g'arg'ara holatiga kelmasa. G'arg'ara shu o'limdan oldingi holat. O'sha paytgacha Alloh taolo muhlat bergan, tavba qilsa tavbasini Alloh qabul qiladi. Wal ahadith fi zalika kathira. Bu haqdagi hadislar juda ko'p deyilyapti. Hatto 99 ta odam qatl qilgan Banu Isroillik kishini hadisi hammamizga ma'lum. Shu 99 ta odam o'ldirgan bo'lsa ham rohibdan borib so'raganda Alloh qanday kechishi mumkin dedi, uni ham o'ldiradi. Keyin olimdan borib so'raganda kim seni to'sadi? Tavba bilan seni Allohning orasida kim seni to'sadi deb tavba qilganda Alloh taolo tavbasini qabul qilgani bu hadis hammamizga ma'lum. Endi keyingi mavzu bayanu aqsami zunub. Az tavba haqida, tavbani mohiyati, inson tavba qilishi vojibligi, zudlik bilan tavba qilish kerakligi va u doimiy ravishda tavba qilib borish kerakligi bayon qilgandan keyin endi tavba mavzusidagi ikkinchi muhim nuqtaga to'xtayapti. Gunoh masalasi. Nimadan tavba qilinadi? Gunohdan tavba qilinadi. Ya'ni tavba gunohdan bo'ladi. Demak, inson nimadan tavba qilishini bilish kerak-da, o'sha tavba qilayotgan narsasi nima? Shu gunohlar haqida ham ma'lumoti bo'lish kerak. Chunki gunohni tark qilish, o'shani tashlash bu tavba. Allohga qaytish, uni tashab Allohga qaytish bu tavba deyiladi. Shuning uchun bayanu aqsami zunub gunohlarning qismlari deb turib, gunohlarning necha qismga bo'linishini bayon qilyapti. Endi gunohning bir qancha taqsimoti bor. Xo'p, birinchi taqsimoti bandani sifatlari e'tibor bilan. Bandani sifatlari, ya'ni bayanu aqsami zunub bil izofati ila sifatil abd deyilgan. Bandani sifatlari e'tibor bilan gunoh 4 qismga bo'linadi deb muallif 4 qismga bo'lyapti. I'lam anna lil insani akhlaqan va amsafan kathira. Bilinki insonning juda ham ko'p xulqlari, sifatlari bor. Lekin tanhasiru masarat az-zunub fi arba'i sifat. Lekin gunohlarning manbai yoki gunohlarni kelib chiqishi o'sha manbai 4 ta sifatda cheklanadi. Ya'ni gunohlar ko'p. Lekin asosan 4 ta sifatdan kelib chiqadi. Qolgan hamma gunohlar 4 ta sifatdan kelib chiqadi, deyapti. Ahaduha sifat rububiyya. Birinchisi rububiyat sifatlari. Ya'ni rububiyat sifatlari deganda faqatgina Rob bo'lgan zotga yarashadigan sifatlar. Va minha yahduthul kibru wal fakhru. O'sha rububiyat sifatlaridan qaysi ma'siyatlar kelib chiqadi? Masalan, inson kibrlanishi, faxrlanishi va humbul madhi va sana, maqtovni yaxshi ko'rishi. Wal izz, azizlikni yaxshi ko'rishi, va talab al-isti'la, boshqalardan ustun bo'lishni talab qilishi, va nahvi zalik. Va hadihi zunubun muhlikat, ularni hammasi insonni halok qiluvchi ma'siyatlar. Va ba'd an-nas yaghfalu anha, ba'zi insonlar bu narsadan g'ofil bo'ladi. Fala ya'udduha zamban, yoki zunuban, uni gunoh deb ham hisoblamaydi. Uni o'sha muhlikat bobida o'tdi. Kibr, faxr va hokazo bu narsalarni, hubbul madhi va sana, uni nimada o'tdi? Til ofatlarida o'tdi va hokazo. Ya'ni ularni hammasi halok qiluvchi sifatlarga, ana sifatlarda ishora qilib o'tdi muallif rahimahulloh. Ular sifat rububiyya, aslida bu sifatlar Alloh taologa xos sifatlar. Kibrlanish, maqtovni yaxshi ko'rish va hokazo. Asaniya, ikkinchi sifatlar sifat shaytoniya, shaytoniy sifatlar bor.
Bu şeytani sifatlardan kaysi masiyatlar kelib chiqadi? Hasad, zulm, hila, al-hiyal deyapti, al-hida, aldash, makr, al-ghishu va nifaq, firibgarlik, masalan munofiqlik, al-amru bil fasad va nahi zalik, boshqalarni fasodga buyurish va hokazo. Mana shularning hammasi shaytoniy sifatlar. Uchinchi sifat hayvoniy sifatlar bor. ومنها يتشعب الشره والحرص على قضاء شهوة البطن بالفرج قرن وفرج شهوتنا ötəşkə haris buluş açgözlük mana şu sıfatdan kelib çıxadı hayvani sıfatdan kelib çıxadı va bu sıfatdan zina masiyati livata bachavozlik masalan sariqa oğurlaş axdul hutam li ajli shahawat shahvatlarga erishish uchun bir harom mol mollarni o'zlashtirish va hokazo mana shularning hammasi hayvoniy sifatlardan kelib chiqadi. 4-chi sifat yirtqichlik sifatlari bor. Amin hayat sha'abul ghadabu wal hiqtu. Insondagi g'azab sifati, gina kudrat va tahajjum ala nas bil qatl va darb odamlarga qatl qilish, urush bilan hujum qilish va aqdil amal odamdan molni tortib olib qolish bilan hammasi yirtqichlik sifatlari. Ya'ni yirtqichlarda bor sifat, ya'ni hadihi sifat laha tadarrujun fil fitra. Bu sifatlar to'rt xil sifatda aytar, rububiyat sifatlari shaytoniy sifatlar, hayvoniy sifatlar va yirtqichlik sifatlari dedi. To'rtta sifatga bo'ldi insondagi. Mansub ko'p ma'siyatlar mana shu sifatlardan kelib chiqadi debdi. Va bu sifatlarda fitratda insonning tabiatida asta-sekinlik bilan paydo bo'ladi. Fussifatul bahimiyatu hiya allati taglibu awwalan debdi. Eng birinchi bo'lib hayvoniy sifat g'olib bo'ladi insonda. Yosh bolalikdanoq o'zi bu narsaga ochko'zligi, bu narsadan yeyishligi, boshqa qilishligi, masalan, birun qo'ldagini ham iloji bo'lsa tortsa ularni hammasi inson tabiatida bordi, hayvoniy sifat bu endi. Hayvonniki faqat yesa, boshqa qilsa bo'ldi. Demak, boshida o'sha hayvoniy sifat g'olib bo'ladi. Summa tatluha sifatu sab'iyyati thaniya. Ikkinchi bo'lib, undan keyin yirtqichlik sifati paydo bo'ladi. Yirtqichlik sifati o'sha g'azab, hiqt va hokazo odamlarga hujum qilish. Fa idha ijtama'at hatan, endi shaytoniy va yirtqichlik sifati, mana ikki xil sifatlar jamlangandan keyin ista'malata al-aqla fi sifatish shaytoniyya. Endi aqlni shaytoniy sifatlarga ishlatmoqchi bo'ladi. Ya'ni bu ikkita nima jamlangandan keyin aldashga o'tadi, hila yo'li bilan bir narsa qilib, o'sha o'zini ochko'zligini va hokazo o'zini g'arizasini qondirish uchun endi nimaga o'tadi? Hila, aldash va hokazo shu narsalarga o'tadi. Summa taglib as-sifatu rububiyya, keyin rububiyat sifatlari. Keyin hamma menga bo'ysunsa deydi. Hammadan ustun bo'lsam deydi. Hamma menga qaram bo'lsa deydi va hokazo. Hamma meni aytganimni qilsa menga bo'ysunsa deb qoladi. Bu endi rububiyat sifatlari deyiladi. Fazi ummahatu zunub va manabi'uha. Mana shu to'rtta sifat butun boshqa gunohlarni eng asosiysi va manbasi. Shundan boshqa gunohlar shundan kelib chiqadi. Summa tatafajjaru zunubu min hadhihi al-manabi' ila al-jawarih degani mana shu manbalardan, buloqlardan shu a'zolarga otilib chiqadi nima? Boshqa gunohlar. Masalan, fa ba'duha fil qalbi bu gunohlarni qalbda bo'ladigan mana shu to'rtta sifatlardan qolgan ma'siyatlar kelib chiqadi deyapti. Ba'zi u ma'siyatlarning ba'zi qalbda bo'ladi. Kal kufri, kufrmisizlarda? Bizda fikr bo'lib qopti kufr. Kal kufri val bid'ati val nifaq, masalan kufr, bid'at, nifoq va idmari su, biroga masalan yomonlikni dilida saqlash. Va ba'duha fil ayni, ba'zilar ko'zda bo'ladi, masalan nomahramlarga qarash. Va ba'duha fis sami, ba'zilar quloqda bo'ladi. Masalan, tajassuslik qilish, birovga masalan nima deyapti deb masalan eshitish va hokazo. Va ba'duha fil lisan, ba'zilar tilda bo'lishi mumkin, g'ibatga o'xshash. Va ba'duha fil batni va farji, ba'zilar qorinda bo'ladi. Harom narsani yeyish masalan, va farji zinoga o'xshash, ba'zilar farjda bo'ladi. Va ba'duha fil yadayn va rijlan, ba'zi ma'siyatlar qo'l, oyoqda bo'ladi. Qo'l bilan masalan harom narsani ushlash, oyoq bilan harom joyga borish. Va ba'duha ala jami'il badan, ba'zilar hamma tana bilan qilinadigan ma'siyatlar bo'ladi. Wala hajata ila tafasili zalika innahu wadih. Buna tafsilotiga kirish hojati yo'q, bu narsa ochiq-oydin deyapti. Demak, gunohlarning asl kelib chiqishi mana shu to'rtta sifatdan kelib chiqishligini bayon qildi. Bu bitta taqsimot. Endi ikkinchi taqsimotga kirishadi. Summa zunubu tanqasimu ila ma yata'allaq bi huquqil adamiyyin va ila ma bayna al-'abdi va bayna robbihi. Keyin yana gunohlar ikki qismga bo'linadi o'z navbatida. Bu boshqa taqsimot. Ba'zi gunohlar odamlarning haqqiga taalluqli bo'lgan gunohlar bor. Ba'zilari bo'lsa, banda bilan Robbisining orasini o'ziga, ya'ni banda bilan Robbisining orasidagina bo'ladigan gunohlar bor. Bandaning haqqi yoki Allohning haqqiga taalluqli gunoh desak ham bo'ladi. Bandaning haqqiga taalluqli gunohlarga nima kiradi? Masalan, kishi
zakot bermasa, zakot bermaslik gunohmi? Gunoh. Bu bandaning haqqiga taalluqli, chunki o'sha bermayotgan zakoti u kambag'allarning haqqi, kambag'allarning haqqini yekkan bo'ladi bermaslik bilan. Demak, bu odamlarning haqqiga taalluqli, yoki birovni o'ldirsa nohaq, birovni haqqiga taalluqli, yoki birovlar molini tortsa, aldab olsa, ularning hammasi birovni haqqiga taalluqli bo'lgan, odamlarning haqqiga taalluqli bo'lgan ma'siyat. Yoki o'zi bilan Allohning orasida bo'ladigan bo'lishi mumkin, masalan, namoz o'qimaslik. Masalan, gohida birov majbur qilsa o'qiydi, hech kim bo'lmasa o'qimay qo'ya qoladi, masalan, va hokazo. To'g'ri, u birovga zarar yetkazmadi, namoz o'qimasligining zarari o'ziga. Bu Alloh bilan o'zining orasidagi narsa, o'zi javob beradi. Demak, namoz o'qimaslik yoki roza tutmay qo'ya qolishlik, odamlar oldida roza tutgan bo'lib, sekin kirvoqni yashirinib yesa, o'zini o'zi aldayotgan bo'ladi. Va hokazo, mana bularning hammasi Alloh bilan bandaning o'zining orasidagi gunohlar bular. فما يتعلق بحقوق العباد فالامر فيه اغلاط nima uchun bu ikki qismga bo'lyapmiz nima manfaati bor bu ikki qismga bo'lishni bilishimizda manfaati nima bandalarning haqqiga taalluqli bo'lgan gunohni ishi og'irroq ya'ni ham og'irroq hisoblanadi وما يتعلق بين العبد وبين ربه فالعفو عنه ارجى واقرب deyapti ammo bandani o'zi bilan robbisini orasida bo'ladigan gunoh buni afv qilinishi umidi ko'proq bo'ladi yaqinroq bo'ladi Alloh o'z bilan bandasini orasidagi gunoh bo'lsa, kechish osonroq bo'ladi. Lekin oraga bandani haqqi aralashgan bo'lsa, bandani haqqiga taalluqli bo'lib turgan bo'lsa, u bandasi ertaga kun rozi emasman desa, iloji yo'q, haqqini olib beradi Alloh taolo. Demak, illa an yakuna shirkan. Faqat bitta gunoh bor, banda bilan Allohning o'ziga taalluqli bo'lgan bitta gunoh bor. U endi hamma gunohdan ham og'ir, bandani haqlaridan ham og'ir, bu nima? Shirk. Sen birov shirk keltirsa, to'g'ri, birovga zarar qilmagandir. Allohdan boshqaga duo qilish bilan birovning haqqini yemayapti u. Lekin Allohni asosiy eng katta haqqini bajo qilmagani uchun, duoni Allohdan boshqaga sarflagani uchun bu dindan chiqadi, eng katta gunoh bo'ladi. Agarki bu banda bilan Allohning o'zini orasidagi haq bo'lsa, Alloh buni kechmaydi endi. Fadalikal ladzi la yughfar. Alloh kechmaydigan gunoh. Oqadru ya'ni Aisha radhiyallohu anha qalat قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وإن شاء الله مزنا روايات قلنا حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم يتدلر كي الدوابين عند الله عز وجل ثلاثة الله نين نزد داك ديوان مش خلب ولاده ديوان لا يعبأ الله به برنس الله إتبار بيرمي ديوان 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 عند شاء والله علم بيرد بندلرنا قناه يازل جان ديوان نزر دا تتليب كم بسكريك برنس ديوان بار الله هنگ إتبار بيرمي ده وديوان لا يترك الله من شيء إكينش بر ديوان بار الله هيچ نرسان ترق ميده Albatta hisob kitob qilib haqqini olib beradi. Biron bir narsani tark qilmaydigan devon bor. Va devonu la yaghfirulloh. Alloh hech ham kechmaydigan devon bor. Mana bu uchinchisi. Fa amma devonu allazi la yaghfirulloh. Uchinchisidan boshlayapti. Alloh hech ham kechmaydigan devon bu qaysi devon? Fa shirk. Allohga shirk keltirish, chunki Alloh taolo "Oman yushrik billah" kim Allohga shirk keltirsa, faqat harromallohu alayhi al-janna. Alloh unga jannat harom qildi dedi. Va amma devonu allazi la ya'ba'ullohu bihi shay'a. Amma Alloh taolo hech ham e'tibor qilmaydigan devon bu nima? فظلم العبد نفسه فيما بينه وبين الله بعند اوزي بلا الله نارسده اوزيغا ظلم قلشه يعني بروونا حقيقة تعلق ليماز شو اوزيغا تعلق لي اوزي بلا الله نارسده قلوح لارنا قلشه بعند اوزيغا ظلم خيان بلاده وانا بنا الله اتبار قميده ديجانا يعني يغفر ذلك ويتجاوز انشاء خوخلص الله كيشاده بنا الله اوزي خوخلصه قيامته بنا اخشاش قلوح لارنا كيشاده واما الديوان الذي لا يترك منه شيئا اما الله طلب رام برناسان ترق ميديان tin-tinigacha qoldirmay hisob-kitob qiladigan divan fazul min ibadi ba'dihim ba'da ya'ni bandalar bir-biriga zulm qilishi fal qisosu la mahala bunda qasos olmay iloji yo'q illoki qasos olinadi ya'ni bandalarga taalluqli bo'lsa gunoh mana bu og'irroq deganimiz sababi shu ya'ni Alloh o'ziga taalluqli bo'lgan gunohni xohlasa kechadi bandasidan lekin banda qiyomatda dunyoda kechishi mumkindir borib kimdandir masalan hali keladi zulm qilgan bo'lsangiz haqqini yegan bo'lsangiz borib kechirim so'rasangiz kechirish mumkindir qiyomatda kechish yo'q inson o'zini otasini ayamaydi bolasini ayamaydi har kim o'zim desa o'zim deydi ya'ni men qutulib qolsam deydigan paytda endi qiyomatda illoki banda haqqim deb turadi Alloh undan biron bir narsani qoldirmaydi deyapti qismatun uxro endi gunohni yana bitta taqsimot uchinchi taqsimoti bu gunohlarni kabira va sog'iroga bo'linishi gunoh kabira va sog'ira bo'lib ikkiga bo'linishi endi ba'zi ulamolar katta kichik bo'lmaydi bal kullu mukhalafatin lillah fahiya kabira Allohning amriga xilof qilingan har qanday ish gunoh kabira bo'ladi gunohni sag'ira kabirasi yo'q deganlar bor lekin bu xato gap
Çünkü ayetlerde açık geldi. اِنْ تَجْتَنِبُوا كَبَائِرَ مَا تُنْهَوْنَ عَنْهُ نُكَفِّرْ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ. Yani özgüler kaytarılgan masiyetlerini kabirelerden kaytseyler, o gün günahlarını kefaret kılamız, keçemiz de yaptı Allah Teala. Demek kabireden kaytseyler, sahirelerini keçemiz de yaptı. Bu açık ayette, kabire sahirege bölünüşü ayetlerde açık ayetle yaptı. Hop. İ'lem enne zunube tenkasimu ila sagair ve kebair. Bilin ki günahlar sahire ve kebire bölüp ikiye bölünedi. وقد كثر الاختلاف فيها ولما لكو باختلاف خلاص كان موجودة واختلفت الأحاديث في عدد الكبائر وكبائر لارن صانة خنشة قال يعني صغيرة لارن صانة غيوك صغيرة جناح لارن صانة غيوك لأن الله بيرجعن هر كان ده إشنا قمة سيز معصية يوكي خيترجعن إشت خبوي سيز معصية بول بو صانة كوب إن فقط كبيرة لارن بالوسيز قاعنا صغيرة ديجانم Üçün ulamalar günah kebireler hakkında Allah'a kitaplar yazışken. Yani İmam Zahabi'nin meşhur kitap, Kebair kitabı. Ya ki İbn Hacer el-Haytemi rahmetullah'ın kitapları var kebair hakkında. Ve hakeza bu hakta yani kebair hakkında Allah'a kitaplar yazılgen. Şu kebirenin ihtilaf tahammasi yani şunda. Yani kebireler kança özü. Kebiren bulvası kogani bu nümede yani sahire buladı. Ve hadis-i sihah bu hakta Yani kabirelerin sonunu bayan kılgan hadisler her hal kılgan de yaptı. Ola hadis-i sıhha fi zikriha kamsa. Sahih hadisler 5 de sahih hadis kılgan de yaptı. Bu hakta 5 de sahih hadis kılgan. Bazı ulamalar yok. 5 deden köp degenler var. Birincisi, Abu Hurayra radıyallahu anh rivayet kılgan hadis. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etediler ki, İctenibu seb'al mubikat. 7 de insanını halak kılıkçı günahtan çitleniyorlar dediler. Kalu ya Resulullah ve mahun. Ya Resulullah Kaysa günahlar insanın halak kıladı dese, birincisi şirku billah, Allah'a şirk getiriş. İkincisi sihir. Üçüncüsü Allah haram kılgen canını katıl kılış. İlla bil hak, meğer hem hak olan olsa bunda müstesna indi. Lakin na hak, Allah haram kılgen canını öldürüş. Bu üçüncüsü böyle yaptı. Ve eklu riba, riba yiyiş. Dördüncüsü ve eklu malil yetim. Yetimin malını yiyiş. Beşincisi ve tevelli yevme zahf. Koşun bastırıp kılgen de artıya kaçış. Altıncısı, وَقَثْفَ الْمُحْسَنَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ الْغَافِلَاتِ Özünü saklayan, mumuna, pakdaman ayarlarına tuhmat kılış. Zına kardıp, pakdaman ayarlarına tuhmat kılış. Bu yettincisi değil. Evet. Bana şu yetti de günah, السَّبْعُ الْمُوبِقَاتِ insanını halak kılıcı günah değil. Bana bu açıkça hadiste ne? Yetti de deyip geliyordu. Günah kebireler bu vakit yetti de ikenliğe itiliyordu bu hadiste. İkinci hadis bu hakta, İbn-i Mesud Ruvat kılgen hadis. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, اَيُّ الذَّنْبِ اَكْبَرُ اِنْ كَتَّ günah, kaysa günah deyip sorulgen de. Resulullah cevap verip ettiler ki en tec'ale lillahi nidden ve huve halakak. Allah seni yaratken böyle durup uzatka şirk keltirişin. O birinci en kette günah. Kiyin kaysa günah deyip soralgen de en taktule veledeke haşyeten yatame ma'ak. Ta'amınge şirk buladı deyip korkup, şenerseden korkup ferzandını öldürüş. Ertekün rızkın kemeyip kaladı, ta'amınge şirk buladı deyip şu ertekün günü kendi bakamayan deyip öldürüş. Yani bu ikinci oranı koyulu yaptı. Üçüncüsü Keyin kaysa degende en tuzaniye halile tecarik. İnsan özünün kuşnusu bilen zina kılış değil yaptı. İnsan kuşnusu bilen zina kılış. Bu degene başkalar bilen zina kısa bula diyemez zina mutlaka haram. Zinanın özü kebire. Lekin kuşnunu ayağlı bilen zina kılış bu yeneyem ağırrah günah kebirelerin arası yeneyem ağırrah günah değil adı. Demek değilse adette insan kuşnusu kişanıp gitedi. Safarga chiqsa, boshqa qilsa, qo'shniga qarab turing, xabar olib turing, boshqa qilib turing deb, ayni qo'shningizga ishonib turgan joyda xiyonat qilish, bu yana ham og'irroq gunoh bo'ladi. Ya'ni oddiy zinodan ko'ra og'irroq bo'ladi. As-salis, uchinchisi, hadis Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhuma. Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadis Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Al-kaba'ir al-ishroku billah va uququl va'idayn." Hop, demak, ikkinchi hadisda nechta zikr qilindi? 3ta amal. Birincisi yetti de, kengisi de üçte amal zikir kılındı. Üçüncüsü de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem günah kebireler deyip durup Allah'a şirk ettiriş ve atanaga akbul iş deyip ikide amalını zikir kıldılar. Dördüncü hadiste Ela unabbi'ukum bi ekberil kebair Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizlerge günah kebirelerin en kettesini haber vereyim mi? Deyip durup kavlu zuhur ev kâle şehadetü zuhur yalhan guvahlik dediler. Yalhan guvahlik dediler. الخامس بيجنسي حديث أبي بكرة أن النبي صلى الله عليه وسلم برأيت اليبت يعني تورتنش حديث ده بيت أيت اليبت بيجنش حديث أبو بكرة رضي الله عنه رواه خلقين حديث أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكرت عنده الكبائر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نين وزر لارده بناخ كبير الله حق ده
gap ochilganda aytdilarki, al ishroku billah, gunoh kabiraga Allohga shirk keltirish, ota-onaga oq bo'lish deb turib, va kana muttakiyan fajalas, suyanib olgandilar, keyin o'tirib oldilar-da ala va qawla zur va shahadata zur, ogoh bo'linglar, yolg'on guvohlik berish, yolg'on guvohlik berish deb fama zala yukarriruha, shuni qayta-qayta takrorlayverdilar, hatto qulna laytahu sakat, hatto sahobalar ham qaniydi, endi sukut saqlasalar bo'lardi deb qolishdi. Ya'ni bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam gapirsalar ishtiyoq bilan eshitib turadigan sahobalar, endi bitta Rasulullohga rahmlari kelganligidan, ko'p takrorlayverganligidan endi yetardi shuncha aytgani, o'zlarini qiynamasalar bo'lardi degan ma'noda sukut saqlasalar bo'lardi deb qolishgan. Haqiqatda bitta yolg'on guvohlik bilan ba'zi odamlar necha yil qamalib ketyapti. Hech bo'lmagan narsa, ha bo'ldimi desa men guvohga o'taman, bo'ldi deydi, bo'ldi o'sha bitta guvohlik bilan Alloh saqlasin, ketdi necha yilga qamalib ketdi, ba'zilar butun umrga qamalib ketyapti, ba'zilar 20 yil, 30 yilga qamalib ketyapti, buni gunohi og'ir buni. Bu yoqdagi bola chaqasi ko'z yosh to'kib qoladi, mazluma ayoli bu yoqda nimalari va hokazo ularni hammasi shu yolg'on guvohlik, bu nimasi og'ir gunoh. Xullas, mana bu hadislar hozir 5 xil hadis keltirdi, oxirgi hadisda ham 3 ta gunoh kabira aytildi. Chunki ulamolar ixtilof qilishgan, gunoh kabiralarining soni nechta? Hadislarga qarasak, hammasi har xil, yo hammasini jamlaymizmi? Masalan, shu hadislarda kelgani 7 ta dedi, keyingisi 3 ta dedi, takrorlanganlarni chiqarib tashlab, takrorlanmaganlarni sanab chiqaramizmi masalan, hokazo ulamolar ko'p ixtilof qilishgan. Aytibdiki, "Qad ikhtalafatul ulama fiha ala aqwalin kathira wal ahadith fil kaba'ir la tadullu ala haslaha fiha." Kaboir haqida kelgan hadislar bo'ldi, o'sha hadislarda cheklangan hadislar undan boshqasi gunoh kabira degani kelib chiqmaydi. Wa la'alla shari'a qasada al-ibham liyakuna an-nas ala wajrin min az-zunub. Ehtimol shariat ataylab gunoh kabiralar ayni falon-falon gunohlar deb tayin qilmagan bo'lsa kerak, odamlar doim qo'rquvda bo'lishi uchun. Qarang-da, hozir ba'zi narsalarni fazilat va'da qilib turib, o'sha narsalarni shariat bekitdi ko'proq ibodat qilish uchun. Masalan, Laylatul Qadr bir kecha o'zi, to'g'rimi? Lekin Laylatul Qadr haqida qaysi kecha desa, vallohu alam esimda bor, Fathul Boriyda Ibn Hajar rahimahulloh 40 ta qavl zikr qilgan. O'zi Ramazonning hammasini sanasangiz, o'zi 30 kechada. Lekin 40 ta qavl bor. Ya'ni qaysi kecha ekanligida. Alloh ataylab buni nima qildi? Yashirdi, targ'ib bo'lsin. Xo'p, bu 27 bo'lsa, 27 bo'lmay qolsa-chi? 25 bo'lsa-chi? 23 bo'lsa-chi? Xo'p, oxirgi 10 kunlikda hammasi bu bo'lmasa-chi deb turib, masalan, ya'ni yaxshilikka rag'bati bo'lganlar, uni hammasi unumli foydalanadi. O'sha bir kechani deb, hatto ba'zi sahobalardan kelgan nima deydi? Ibn Mas'uddan bo'lsa kerak, Alloh alam. Alloh taolo oxirgi 10 kunlikda yashirgan ekan Laylatul Qadrni. Oxirgi 10 kunlikda yashirgan. Agar bir yilni ichiga yashirgan bo'lganda edi, o'sha bir yilni hammasini inson qiyomda o'tkazishlikka arzirdi deydi. Shu bir yilni ichida Laylatul Qadr kechasi bor deganda, bir yilni hammasini ibodatni o'tkizsa arziydi, chunki unga berilgan narsa o'sha 1000 yillik ibodatdan afzal deb turgandan keyin, bir yil bo'lsa ham harakat qilsa, bu 10 kunni ichiga yashirgan bo'lgandan keyin, hech bo'lmasa 10 kunda inson harakat qilish kerak degani bo'lmasa, oxirgi 10 kunlikda. Endi shuni aksi gunoh kabira masalasida ham qarang, gunoh kabirani katta gunohlar bu. Inson halok qiluvchi gunohlar deyapti, lekin ayni mana shu gunohlar deb ochiq kelmagani ham ehtimol shariat buni ataylab shuni qasd qilgan bo'lsa kerak. Doimki siz qilayotgan mana shu gunoh ham gunoh kabira bo'lsa-chi, mana qilib turgan gunohingiz ham gunoh kabira bo'lsa-chi degan har xil ehtimol bo'ladi-da, odamlar gunohdan o'zini tiyish uchun yashirgan bo'lishi ham mumkin deyapti. Lekin yu'raf min al-hadis ajnasul kaba'ir. Lekin hadislardan gunoh kabiralarini jinsini bilib olishimiz mumkin. Umumiy mana shu amallar bu gunoh kabiralar ekan, lekin ayni shular bo'ldi, bundan boshqasi gunoh kabira emas degani emas. Va yu'raf aydan akbarul kaba'ir va hadislarda yana gunoh kabiralarining orasidagi eng katta gunohlar. Chunki gunoh kabiralarining o'zi ham bir qancha darajadan iborat, eng kattalarini bilish mumkin. Hadislarda shu narsa aytilgan. Fa amma asgharu sagair, ammo sagirani eng sagirasi. Ya'ni sagira degani gunoh kabiraga nisbatan kichikroq degani. Sagira degani o'ylamanki, bu bo'ldi, sagira ekan, hech narsa emas ekan, qilsa bo'lar ekan degani emas. Bu ham ma'siyat, Allohga ma'siyat qilinyapti. Lekin sagiralarni o'zi ham bir qancha darajadan iborat, asgharu sagair. Eng kichkina sagira nima deyilsa, fala sabila ila ma'rifati. Uni bilishda imkoni yo'q deyapti. Asgharu sagair, eng kichkina sagirani bilishda imkoni yo'q. Bu ochiq aytilmaganda nimalarda. Faqat takallama ulamo fi adad al-kaba'ir. Ulamolar shu gunoh kabiralarning sanog'i, soni haqida gapirishgan.
Ruya an ibn Mes'udin radiyallahu anhu qal, hiye arba'a. İbn Mes'ud radiyallahu anhu günah kabireler törtte degen ekenler. İbn Umar radiyallahu anhuma hiye seb'un. Yettite degen ekenler. İbn Abbas ise kana iza belagu kavlu ibn Umar deyipti. İbn Umar'ın gapları yani yettite günah kabireler yettite deyip İbn Umar etken dedi ki İbn Umar'ın gapları İbn Abbas'a yetip gelgende etken ekenler ki hiye ila seb'in akrab minha ila seb'in. Günah kabireler 7'den göre 70'e yakın rağak degen ekenler. Hakikaten günah kabire hakkında yazgenler şu 70'e yetkizip yukundan ama aşırışken. Ondan ama aşırışken günah kabirelerini. Yani demek bu 7 demez. Çünkü ihtimal işte, işte bu sab'il mubikat çekilen gemmeli mesela bazı hadisteki gen sonların agen bası İbn-i Umar'ı da anhıma İbn-i Abbas'a şu nerse yetip yegende yok. O 7'den göre 70'e yakın rağak degen ekenler. Fakale Ebu Salih an İbn-i Abbas hiye mâ ucebel hadde fid dünya. Ebu Salih İbn Abbas'tan rivayet kılıp etken ekenler ki İbn Abbas dünyada hadni vacip kıladigan her kanday günah günah kabire degen eken. Yani bu yam sanakli bu kıladdı. Günahta had vacip oladigan günahla kaysi günahla? Sanakli, oğurlik. Kol kesiş haddi var. Zina, taşvaran kılıç haddi var mesela. Pak ayarlarını mesela yamaya çıkarış, tuhmat kılıç ularge. Arağ içiş haddi var mesela. Uyam eğer had desek mesela, cumhur had var dedi mesela. Yol tosarlı kılıç. Hiraba. Hirabana haddi var. Ve hakeza yani ula sanakli. Sanakli. Adam öldürse kasas alış var. Şöyle mesela, ma evcebe hadden fi dünya. Dünyada had, kaysın masiyatka had ve adakilin genbisi, had kavim kılına degen mesela, şu günah kabire degen ekenler. Bu yan babı sanasiz sanakli bu çıkadı. Sanakli bu çıkadı. İbn-i Mes'ud, etken ekenler ki el kebairu min fatihatin nisa ila kavlihi in tectenibu kebairu ma tunhevne anhu. Bu 31. ayetteyken Nisa surasını. Demek Nisa surasını başlayan 31. ayet geçe neme masiyetle zikir kılıngan bu sır şunların hamması günah kebireler. Çünkü Allah Teala in tectenibu kebairu ma tunhevne anhu. Kaytarılgen günahını kebirelerden kaytseyler dedi. O kaysı şu surada 10 geçe zikir kılıngan neler günahlardı geneken. قال سعيد بن جبير وغيره هي كل ذنب أوعد الله عليه النار. سعيد بن جبير بو طابين لردن ابن عباس رضي الله عنه وان شاكرت لردن اتكن اكن لركي الله دوزخ اتن وعد خجان حركان دي جناح جناح كبيرة دي اتكن اكن لر. وقال ابو طالب المكي ابو طالب المكي اتكن اكن لركي الكبائر 17 جمعتها من جملة الاخبار. ابو طالب المكي عند اوزن اوزلار نشتخط لر جناح كبيرة ونيتتا من بنو Hama hadislerge, delillerge karab, toplagen ma, 17'de günah kabire var dipti. Erba'atun fil kalbi. Ularını törttesi kalpte buladı. Eşşirku, birincisi şirk. Vel israru alel ma'asi. Ve masiyatlerde devam etiş. İkincisi, üçüncüsü, el kunut min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden naumit buluş. Vel emru min makrillahi teala. Ve Allah'ın makriden insan hatırcan buluş, amanda buluş. Bana bu törttesi kalpte buladı. Ve erba'atun fil lisan törttesi tilde. Şehadetü zûr, yalgan guvahlik veriş. Ve kathül muhsanat, pak ayarlarını, pakize mumine ayarlarını, tuhmet kılış, zinada eybileş. Ve yeminu, el-gamuz üçüncüsü, yalgan kasem. Yeminu, el-gamuz, yalgan kasem. Ve sihru, dördüncüsü sihir degen eken. Şimdi sihirgerlerim, küf suf tülü bilen mehlet deyindi. Çünkü tülge taalukli diye yaptı deyindi. Ve selâsetun fil batni, üçtesi karında buladı. Karınge taalukli diyebdi. Şurbul hamri, arak içiş. Ve eklu mali yetimi zulmen. Yetimli malını zulm yolu bilen yiyiş. Ve eklu riba ve riba yiyiş. Ve sinetani fil farci, ikitesi farcge taalukli. Zina ve livata diyebdi. Zina ve betçavazlık diyebdi. Ve sinetani fil yedeyn, ikitesi kulge taalukli. El katlu ve sariko, katıl kalış. Sariko uğurlaş. Ve vahide fil ricleyni, bittes ayakke taalukli. El firaru mine zahfi, cainan kaçış. Cainan kaçış. واحدة في جميع البدن بتسه بتن تنا بلان قلنا ديجنا وهي عقوق الوالدين أطانا أخبرش ديجنا كنار ونية تنا سنة جان وهذا يمكن أن يزاد عليه وينقص منه لكن مؤلف هيت يبتكي هو ونية تجا كما يترش هم ممكن أذا مخشة ممكن يعني ونو على كوش هربار ديت ولاس هو على ديجنا بار كلش ميت ديجنا بار كوش كوش لا ديجنا بار فإن ضرب اليتيم تعذيبه أكبر من أكل ماله والله أعلم هذا يتم المالنا يش نهيت يبت Peki yetimin oruççı, onu azap veriş, ondan hem kere ağır günah, günah kebire buluş gereği. Onu zikir kılınmadı mesela, şunu koşuşumuz mümkün. Ve hakeza yine başka
nimalarni qo'shish mumkin deyapti. Shuning uchun vallohu alam gunoh kabira masalasida o'sha ba'zi ulamolar nima deydi, Shayxul Islom rahimahulloh va hokazo, har qanday gunoh dunyoda had qoyim qilinadi deyilgan bo'lsa, yuqorida kullu ma aujaba haddan fid dunyo dedi-ku, uni tarifda bitta kirgizganda keyin Allohni la'nati, Alloh va Rasulini la'nati yoki g'azabi bo'ladi degan gunohlar yoki do'zaxda unga falon azob bo'ladi deb kelgan bo'lsa va hokazo, oxiratda biron bir xos mana shu gunohga oxiratda bir azob va'da qilingan va tahdid qilingan bo'lsa, mana shu umumiy mana shu qoidani aytishadida, shu gunohlarni hammasi gunoh kabira deydi. Yo dunyoda bir uqubat had qoyim qilinadi deyilgan, yo oxiratda unga g'azab bo'lishi, la'nat bo'lishi aytilgan, yoki bir xos bir jahannamda masalan ma asfala minal ka'bayn fa finnar deyilgan bo'lsa, ayni do'zaxda deyilgan bo'lsa, buni gunoh kabira deydi va hokazo, g'ibat yoki boshqa boshqa ayni shu haqda bir ochiq bir nima kelgan bo'lsa, yoki masalan qabr azobiga sabab bo'ladi deb keldi, chaqimchilik, qabr azobi dedi, bo'ldi, azob va'da qilindi ayni shunga. Ammo masalan ba'zi gunohlar bor, Alloh taolo qilma degan, lekin qilgan odamga falon gunoh, falon jahannamda falonday azob bo'ladi demagan bo'lsa, buni sag'ira deymiz deydi. Bo'ldi, faqat qaytarilganligi keldi, lekin unga bir tahdid kelmadi, Alloh g'azab qiladi qilgan odamga degan joy kelmadi, Alloh va Rasul la'nati bo'ladi degan joy kelmagan bo'lsa, bo'ldi, buni sag'ira deymiz deydi. Ammo mana shu sifatlarni birortasi bo'lsa, Alloh g'azab qiladi va yoki Allohni la'nati bo'lsin desa, masalan halollab beruvchi, uchta taloqdan keyin halollab beruvchiga Allohni la'nati bo'lsin deyildi masalan. La'anallohu al-muhallil va al-muhallala lah masalan. Bu la'nat keldimi? Demak, bu gunoh kabira masalan. Va hokazo. Ya'ni gunoh kabira deb mana shu qoidaga tushsa, shu ta'rifga tushsa bo'ldi, gunoh kabira deymiz. Bir son bilan, sanoq bilan aytmaymiz deyishadi. الله أعلم شتى وتختيم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك ونتوب إليه. ابن الجوزي أتكن كان لركي أول تلبيس إبليس على الناس صدهم عن العلم. شيطاننا إبليسنا أدمنا رجال دجان إين برينش نيرانه ولعنا علمنا توسش. نمجا لأن العلم نور چونك علم بنور. فإذا أطفأ مصابيحهم خبطهم في الظلم كيف شاء. Chunki mana shu chiroqni ularni o'chirsa, shu nur qo'llarida bo'lmasa, zulumatda xohlagandek adashtiradi keyin. Qorong'ilikda zulumatda xohlagandek adashtiradi degan ekanlar.